Otingiz nima? Jimmy. Familiyasichi? Vardi. Ya siz bu boshqa ish ham qilasizmi? To'yda o'ynab yurasizmi? Siz nima deyapsiz? To'yda o'yinchi emasmiz biz. Biz to'yda qizitib beramiz. Shunaqa organizatormiz. Tushundingizmi? Bir boshqa tuzukroq ishingiz yo'qmi? Man dars o'taman. Xudoga shukur, qaysi maktabda man qizimni qandoq boqarkin deb o'ylab yuribdi. Raqsmi aytasiz? Nima o'rgatasiz? Kuyov salonga chiqayotgan kuyovlarga raqs bilan chiqishni o'rgataman. Shunaqasi chiqqanmi? Pe ko'rmadingizmi hali Instagramda trend bo'lib ketdi, qo'shtirib man sizga ko'rsatib beraman. Siz как будто mana shu yerda kelin salom aytib turgan bo'lasizda, mana kuyov chiqib kelyapti mana yerga, ketdi. Yigitlarni sardori, kelin qizni xaridori. Salom, salom, kelin salom, kuyov yigitga salom. Birorta qizga qaramas yigitlarni sardori, kelin qizni xaridori. Salom, salom, kelin salom, kuyov yigitga salom. Sochini zillab